Mengü savol. Bu she'rni to'ng'ich o'g'lim Ulug'bek Uvays 1994-yillarda 20 yosh paytimda kundalik daftaridan orasidan tanlab olganman. Ulug'bekning qachondir she'r yozganlarini, yozayotganliklarini bilardim. O'qib ko'rsam, o'smirlik chog'idanoq anchagina mulohazali, mushohadali bo'lgan ekan. Gazetalarda she'rlari, hikoyalari, suratlari chop etilardi. Ayni kunda katta tadbirkor, ishbilarmon bo'lib faoliyat yuritayotgan suyukli farzandimning bitgan ushbu she'rining she'rlaridan ayrimlarini sizlarga esdalik sifatida taqdim etaman. Baho bering. Marhamat. Mengü savol. Katta o'g'limning she'rlari. Nega ming asrki bu savol, dillarga bo'lib ega, qalblarga solib malol, asabu g'ashga tegar, insonning qaddini egar. Nega undoq emas, nega bundoq axir, nega so'zin o'zi mazasi sho'r taxir. Negalarni deyman men, yeraga sepilgan tuz, yoki sovuq so'zlardan yuraklarda qolgan muz. Me'yorida oshsagar tuz ham buzadi oshni, muzdek sovuq tomchilar zardab qilar ko'z yoshni. Kimdir nedandir hayron, kimnidir ezar armon, birda quvonch, birda yosh, birda oshiq, birda tosh. Yana nega ko'ndalang, javob topolmay hangumang, odamlar boshi garang, bu ahvolga bir qarang. Tashlab ketgan qizchani, ochilmagan gul g'unchani. Nega bu savol, dilni ezadi alhol, javobi yo'qmi uning, adosi yo'qmi mingning. Suv keltirgan xoruzor, ko'za sindirgan aziz, 1000 yillik naql bekor, aytilmagan shubhasiz. Ammo unutmas inson, qiynaganda bu savol, tahlil qil umring har on. Javob shunda ehtimol, nega keldim dunyoga degan savoldan boshla, umring mazmunin anglab, yangidan qadam tashla. Men insonman deb aytgin va shu nomga loyiq bo'l. Yomonliklardan qaytgin, ezguliklarga uzat qo'l. Vatanni sevish onangdek, bolalaring qil rozi. Bu ko'hna hayot asli, mangu halol tarozi. Kim nima qilsa o'zi, kelajakdan qaytgaydir. Aytgan har bir gap so'zi kimligini aytgaydir. Nihol eksang bog' bo'lar, olamni gul bezaydi. Doim ko'ngli chog' bilar, eli ulus eslaydi. Shunda nega deb dilni kemirar armon. Hayotingga berar zeb, ezguliklar begumon. Onamga, yana o'g'limni she'ri. Tanlashing mumkin yozni bahorni, dengizu daryoni bog'i bo'stonni. Ammo tanlab bo'lmas hayot ulashgan, ko'zingga nur bergan onaizorni. Tunlar uxlamay meni uxlatgan, alla aytib bedor ottirgan tongni. Ko'zi yumilsa ham beshik tebratgan. E'zozlab bir umr ona zotni. E'zozlang ona zotni. Rahmat.